Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga momiyoning shifo bosh xususiyatlarini aytib o'tamiz. Demak, 1. Sut bilan ichilsa, peshob yo'lidagi yaralar uchun foyda qiladi. 2. Taloq og'rig'iga 1 choy qoshiq shakar qo'shib, bug'doy kattaligida 3 mahal suv bilan ichish kerak. 3. O'pkadan qon tufurganda 3 arpa kattaligida olib, sharbat bilan ichilsa, saharda bir mahal foyda qiladi. 4. Boshning bir tomoni og'riganga, sovuq bosh og'rig'iga, tutqanoqqa va bosh aylanishiga foyda qiladi. 3 mahal bir osh qoshiq sutga bug'doy kattaligida solib ichish lozim. 5. Tanada uchraydigan shilliq o'smalarga, chiqqan, singan, yiqilgan, urilgan, falaj, oshqozon va yuz falajlariga bir mahal kechasi birdan keyin sutga bug'doy kattaligida aralashtirib ichiladi. 6. Agar momiyoga bir oz un qo'shib, suvga aralashtirib, orqa teshikka oz-ozdan 3 mahal surtilsa, peshob ushlab turolmasligiga foyda qiladi. Hozircha shular. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.